Yangi O'zbekiston bog'ini ko'pchilik biladi va ko'pchilik mana shu joylardan xonadon qidiryapti. Bugungi obyektimiz ham Yangi O'zbekiston bog'ini shundoq orqasida joylashgan mahallada. Bu mahallamizni oldin Chingelda deb atalardi, hozir bo'lsa Mirzo Ulug'bek tumaniga kirgan Milliy bog' mahallasi. Uchta yonma-yon bir xil tushgan xonadonlarimizni oldi tarafi ko'rayotganingizdek mana shunaqa chiroyli yashil maydon archalarimizni ekib qoldirilgan. Men sizlarga hozir bitta mashinasini ko'rsatdim. Qani bismillah rahmon rahim. Shunda kirdik hovlimizga, chap qo'limizda zilondan zona qilish uchun joyimizni qoldirilgan. Bu yerda podvalimizga tushirishimizni, podvalimizda bitta xonamizni, hovlimizni ichiga bemalol ikkita mashina qo'ysa bo'ladi. Hovlimizni 2 sot, binoimiz bo'lsa 200 kvadrat. Xonadonimizga shunda kirdik, chap qo'limizda bo'lsa yozgi oshxona qilish uchun sharoitlarimizni qoldirib ketilgan. Endi kimga qanaqa? Agar xohlasangiz yozgi oshxona qolasiz, xohlasangiz mana shunda bemalol qoldiraverasiz. Bu yerda hamma siniflarimizni, poliflarimiz uchun ham sharoitlari qoldirilgan. Endi mana planirovkani o'zingizlar bitta ko'rib baholab o'tasizlar. Mana simlarni ko'pligidan bilsangiz bo'ladiki, elektrikamiz to'liq bitgan montajlarigacha. Kirdik, o'ng qo'limiz bu zal. Birinchi qavatimiz uchun mo'ljallangan zal. Xonadonimizga kirdik, chap qo'limizda bo'lsa oshxonamiz. Oshxonamizda ham endi bilasizlar, o'zi korobka holatda sal xonalar kichkinga o'xshaydi, lekin bemalol ovqat tayyorlab, yonida ovqatlanib o'tirsa bo'ladigan sharoitlarimiz bor. Ikkinchi qavatga chiqurishimiz va bu birinchi qavatimiz uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz. Ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona. Oynalarimizni orqa hovli tarafga qaragan. Keyin bu yerda bitta kichkina orqa hovlimiz va shunday yonida bo'lsa общий санузел. Ikkinchi qavatga chiqurishimiz, shunday chiqishimiz bilan o'ng qo'limizda detskilarimiz joylashgan. Bu birinchisi bolalar uchun mo'ljallangan, o'rtada общий санузел va bu yon tarafda bo'lsa ikkinchi bolalar uchun mo'ljallangan xonamiz. O'rtadan balkonimizga chiqiladi. Balkonimizdan bo'lsa shunday mana Yangi O'zbekiston bog'idagi xumoq qushi ko'rinib turadi mana shu balkonimizdan. Shunday o'z Yangi O'zbekistonni orqasida bu xonadonimiz joylashgan. Ota-onalar uchun mo'ljallangan xonamiz 3-chi xona, 2-chi qavatdagi bu xonamizning o'zini garderobnisi va ichida sanuzeli bilan. Rostdan ham ko'pchilik shu joylardan xonadon qidiryaptimi? Keyin ko'pchilik aytadi, narxini olib bu yerda juda oshib qolgan, chunki katta bu yerda stadion qurilyapti, Yangi O'zbekiston bog'i ko'p narsalar qurilyapti bu joyimizda va shaharga chiqib ketish lokatsiyasi ham juda qulay. 2 sotixdan 3ta yonma-yon bir xil hovlilarimiz sotilyapti. Bizning joy egalarining telefon raqamlarini videoni opisaniyasida yozib qoldirdik. Ha, albatta, narxini ham videoni opisaniyasida yozib qoldirdik.